Assalomu alaykum qadrli pavlon ishqibozlari, sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan xursand biz. Mana pavlonlar kecha yomg'irdan oldin kovlovlangan. Xo'p, pavlonlar nixollari, 1 yillik nixollar kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Bular FT Shanton va M1 sotlaridan bor. Hozir bular mana bu M1 sorti. Bu o'zi gullaydi. Keyingi yil mana shu yil bahorda o'sha gullaydigan kurtaklar ochilgan mana shuni. Bu birdan 1-chi yil, 2-chi yil gullaydi sразу. M1 sorti. Yaxshi sortlari Shanton M1 va FT sortlari. Mana shu sortlardan bor. Bu o'zimizda olib sotarlik emas. Bu o'zimizda dehqonchilik qilib o'stirilgan pavlonlar sortlari. Xo'p. Ko'p ko'rgandan ko'ra amalga qilgan ma'qul, tavsiya qilamiz. Mana shularni 100 ta, 200 ta yoki qurbiz yetguncha olib ekib qo'ysangiz, bu sizga yillar davomida qilinadigan investitsiya. Bu eng kam nima bilan 100% garantiyali investitsiyalar bilan. Sababi bu 8 yilga taq bo'ladi, 8 yil, 6 kimdir 6 yilga kechyapti. Mebel material alyumin daraxt deb nomlanadi. Hozirda eng ommaviy endi mana ommalashayotgan pavlona ko'chatlari. Undan tashqari bizda ildiz qalamchalarni zakaz qilishlaringiz mumkin. Mana ildiz qalamchalar dorilab, taxlab qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Yuvib, taxlab, dorilab, xudo xolisa qurt tushmaydigan qarqil qurt qumizqalay tanasiga zarar yetkazmaydigan darajaga qilib mana shular 4-5 santimetrlik mana shu hozir 5 santimetr hammasi 5 santimetr mana buni 6-7 santimetrliklari bor. Hammasi sifatli FT Shanton M1 sortlardan bor. Shularda adinna qilib kimga qanaqa qalamchalar kerak bo'lsa bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Mana shunday qalamchalardan zakazlarga yetkazib beramiz. Endi yetkazib berish eng kami 200 ta ularda yetkazib beramiz. 200 ta eng kami 200 ta. Xo'p, narxlariga kelsak, narxlari 2000 dan boshlab sortiga qarab ko'tarilib boradi. 2000 dan narxlari mana shularda ildiz qalamchalarda yetkazib beramiz. Mana bunaqa. Bular hozir pinnik ochgandan keyin даже 2-3 ga bo'lib bemalol eksa bo'ladi. Sababi mana shu yerdan pinninglab ketadi, qatorasiga pinninglab ketgandan keyin bu 10 kun, 15 kunda pinniga ortadi. Buni pinniga otishlarni o'rgatamiz. Nasib bo'lsa mana taxlab qo'yganmiz. Mana bunday qilib pinniga otish uchun taxladik. Buni endi suv berib ustini salafallab, yaxshi bog'latib, parlatib pinniga xudo xolasa 10 kun, 15 kunda pinniga ortadi. Nasib bo'lsa mana shunday qilib pinning yotishlarni qanday qilib qilish kerak shularni olgan odamga o'rgatamiz. Ikkilanmasdan do'stlar, ikkilanmasdan ekish kerak. Ikkilanmasdan har bir qarich yerlar bo'sh yotgan bo'lsa uyingizda yemni plantatsiya qilish shart emas. Bu uchun uyingizda har bir qarich yerga eking. Mana hozir mana ko'rsataman o'zim ekkan joyda. Hozir mana do'stlar, mana teplitsa, mana shu teplitsaga shu bir yozda 15 millionga o'tqin o'rnatdim. Xo'p, mana bu mevali daraxtim. Mana bu bo'sh o'tgani uchun shu orasi 2 metr joy edi. Bo'sh o'tgani uchun palona daraxt ko'chati ekkanman. Mana bu palona ko'chati. Xo'p, ko'rsatib olaman. Bu yong'oq daraxti. Mana bu palona ko'chati mana. Endi mana har bir qarishga foydalanish kerak. Uyda atrofiga mana palona. Mana bu usta palona. Mana shunaqa ko'chat ekib chiqish kerak mana. Bunaqasi qator orasiga pavlona ketgan. Har bir qarish yerdan unumli foydalanish kerak lozim bo'lsa. Mana shu yerga o'zi 20 ta ko'chat o'tkazganman. Mana shunday qilib ekib qo'ysangiz bemalol sizga mana shu 20 ta ko'chat nasib bo'lsa, bu daraxt katta bo'lgandan keyin har bittasi bir kub, ikki kubda material bersa qancha material bo'ladi.
Bunu iyi mi nasıl satış şartmaz ha? Uyuz için faydalanırsınız, uyuzge faydalanırsınız, mebel kıldırırsınız yok. Üstünlük, strapıyla kılsa buladı. Hullas, sasna onu da polnista faydalanırsa buladı. Bana, kuşatla. Şimdi kuşatına kireyi bulsa, bir milan mürajı kılır ile. Telefon rakamlarınız 97'lik 587 0105. Öz, kimge İldiz kalamçala kireyi bulsa, İldiz kalamçala bor. Sirop. Şu yomurdan aldım, kalışka ıskıt kıldık. Hop. Şimdi taklap, satılaptı. Kullas, bana şuna kireyi bulsa bir mero zakas kılıp, ikişer mümkün.